o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev raisligida 2022 yil 10 iyunda iqtisodiyot tarmoqlari aholi va ijtimoiy soha obyektlarida qayta tiklanuvchi energiya manbalarini keng joriy etish chora tadbirlari to'g'risida o'tkazilgan yig'ilishida berilgan topshiriqlarning ijrosini bajarish maqsadida termiz davlat pedagogika institutida 2022 yilda quvvati 200 yuz bo'lgan quyosh panellari uchta ikki yuz litrlik jami 600 litrlik quyosh suv isitish vositalari va 24 ta o'zi o'chib yonuvchi sensorli quyosh yoritish chiroqlari o'rnatildi ma'lumki mamlakatimizda ishlab chiqarilayotgan elektr energiyasining qariyb 85-90 foizi o'zbekistonning tabiiy boyligi hisoblanmish ko'mir tabiiy gaz va boshqa neft mahsulotlarini yoqish evaziga ishlab chiqariladi ma'lumotlarga ko'ra o'zbekistondagi yashil energiya salmog'i o'n o'n to'rt foizni tashkil etadi qayta tiklanuvchi energiya manbalari ulushini o'zbekiston energetika sohasidagi salmog'ida oshirib borish bugunning muhim vazifalaridan biri hisoblanadi davlatimizning bugungi kunda ustuvor bo'lgan vazifalarni amalga oshirishda işte, termiz davlat pedagogika institutida ham qiymati biru o'nda to'rt milliard so'mlik quvvati 125 kilovat yigirma bo'lgan quyosh panellari va uchta ikki yuz litrlik jami olti yuz litr bo'lgan quyosh suv isitish vositalarini o'rnatish ishlari amalga oshirilmoqda kelajakda o'zbekiston respublikasida energetik ekologik iqtisodiy xavfsizlikni ta'minlashda hamda energetika sohasini barqaror rivojlanishi uchun qayta tiklanadigan energiya manbalaridan foydalanish shak shubhasiz zarurdir qayta tiklanuvchi energiya bu ertangi kun taraqqiyotidir aynan u 21 asr iqtisodiy taraqqiyotini harakatga keltiruvchi kuchlardan biridir aytish joizki kelgusi savlodlar uchun tabiiy boyliklarni saqlab qolish va ekologiyani muhofaza qilishning zaruriy sharti qayta tiklanadigan va muqobil energiya manbalarini o'zlashtirish hisoblanadi shuningdek qayta tiklanuvchi energiyadan foydalanish esa cheklangan energiya resurslarini tejashning asosiy yo'lidir